Uyg'ondim. Shu turish qiyin, ertalabdan turgim kelmaydi odamni. Bilmadim nimaga. Tamomim og'rib qopti, bilmadim. Xo'pda, hozir nima qilamiz? Albatta birinchi o'rinda ketmonni olib, ekinlarga qarab yugurish kerak. Har doimgidek ishim tamom o'ryapti nimagadir. Xo'p, mayli, всем привет, hammaga salom bolalar. Bugungi videomizga xush kelibsizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Короче, так bolalar. Xo'p, bugun biz borib polizlarimizni yig'ishtirib kelamiz. Har doimgidek, ana yerda kimdir turibdi, bitta jitil kim bilmayman. Xo'p, mayli. Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, o'zingchi? Zo'r. Xo'p, mayli. Ekinlarni yig'ishtirib tashlaymiz. Tez. Men ekinlarni yig'ishtirganimcha sizlar kanalimizga podpisatsiya bo'lib, videomizga like bosib qo'yinglar. Xo'p, mayli. Video kengroq odamga tarqalishi kerak, to'g'rimi? Masalan, sizlar ham YouTube'ga video qo'ysanglar, kimdir poddeshka qilsa xursand bo'lasizlar. Men ham xursand bo'laman. Shuning uchun давайте poddeshka qilib tashlaymiz tezroq. Mayli. Xo'p, давайте endi bolalar ko'p gapirmaymiz-da, ekinlarni qilib bo'ldik va men bu jitil bilan biroz g'iybat qilishimizdan oldin men bilan ham olaman. Biroz g'iybat qilamiz. Nimaga? To'xta, jitil bilan gaplashaylik. Jitil, yaxshimisan? Yaxshi, o'zingchi? Nima gaplar, nima yangilik bor qishloqda? Короче, o'ng tomonga qara. Qanaqa o'ng tomon? Просто o'ng tomonga qaragin bo'ldi. Gapir jimgina. O'ng tomonga qara. Yo'q, qaramayman. Nima bu? Bilmadim. Men ketdim, mayli, sog' bo'l. Nima bu? Stop. Do'stlar, men shunchaki prosta tush ko'raman. Hozir uyga kiraman. Men bu kartoshkalarni tashlab chiqaman va u yo'q bo'ladi joyida. Prosta bu tush yo'qida ko'zimga ko'rinyaptiki, xolos. Va 1 2 3 nihoyat yo'q, bu narsa chindan ham ko'zimga ko'rinyapti. Borib ko'rmasam bo'lmaydi. Tez borib ko'rmasam bo'lmaydi. Mana bu chinakam almas bilan oltindan qilingan. Nima bu? Kim biror yerda pul tarqatyaptimikin? Men bexabar qolib ketgan bo'lsam. Voy, mana bu Bugatti'ni turishini. Voy, mana buni turishini qaranglar. Mana buni bitta yo'qib qo'yib edit vashshi ketadi-yu. Edit qilib yormaysizlarmi? Fatta, mana bular. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yaxshi, senchi, kimsan sen? Men shu qishloqda aholisiman. Bu yerda kim yashayapti sir bo'lmasa? Bu yerga boy kelgan, boy, tushunayapsanmi, boy? Boy. Tushunarli. Buncha mashinalar, buncha boylik qayerdan ekan? Bilmadim. Men prosta ishlayapman xolos. Demak, bu yerda tezroq qilib turmada, tezroq ket bu yerdan. Tuyog'ingni shiqillat. Boy ekan, chaqirib yuboramisizmi mabodo? Men bu mashinalarni assalomu aka. Men mashinalarni bitta ko'rsam bo'ladimi? Mumkin emas. Bor, tezroq ket bu yerdan, hozir qamab tashlayman bir yerga. Bo'ldi. Akam boy ekan, chaqirib bera olmaysizmi? Ilojsiz bu, umuman iloji yo'q. Chaqirib bering, iltimos. Iloji yo'q dedim. Bor, tez ket, hozir bu yerdan qamab qo'yamiz bekorga. Nima bo'lyapti bu yerda? Boy ekan, men bu odam ketmayapti. Ketmasin, kimsan sen? Bu assalomu alaykum boy aka, yaxshimisiz? Men shu prosta sizga havas qildim. Uzr. Sizga havas qildim. Men bitta ertalabdan odam uyqusini ochib yubordi, kayfim tarqatib yubordi. Men bu uylaringizda biram hashamatli qachon ko'chib keldingiz? Men kecha tunda ko'chib keldim. Uylaringiz biram shinam hashamatli ekan. Qayerdan bilding? Men mashinalaringizni bitta ko'rsak bo'ladimi? Yur, mayli. Men sahiy boyman. Unaqa xasis boy emasman. Men mashinaga o'tirib ko'rsam bo'ladimi? Bemalol. Menni yaxshi bu odatda men videolarda, kinolarda ko'rganman. Boylar xasis bo'ladi, yomon bo'ladi, qo'pol bo'lardi. Men unaqa boylardan emasman-da. Men mashinalarni ko'ryapsanmi? Bilasanmi, necha yillar ketgan bunaqa mashinalarga erishish uchun. Ketdik endi. Men bu Bugatti'ni qara. Voy, men Bugatti'ni akam o'tirib ko'rsam bo'ladimi? O'tir, oddiy mashina-ku. Menni siz boshimga baxt qushi qo'yni desam bo'ladi. Men qo'shnim bo'lib qolmabsiz. Mayli, keyingi safar, bu safar o'xshamadi. Albatta, давайте. Endi nima qilamiz bilasanmi? Sen uyingni ko'ramiz, ketdik. Men uyim, lekin men farqi yo'q menga, nima bo'lsa ham sen uyingni ko'ramiz, ketdik. Uying qaysi tomonda? Ana shu tomonda. Ketdik. Lekin uyim oddiygina. Mayli, nima bo'lsa ham. Men shu seni uyingmi? Meni tualetimga o'xshar ekan. O'tirib qo'yaymikan shu joyingda sen? Mayli. Nima deding? Yo'q, eshitma.
Uying lekin to'g'risini aytsam yomon ekan. To'g'ri, lekin yashash uchun bo'ladi, yaroqli, to'g'rimi? Men senga rahm qildim, rahmim keldi. Shu uchun yur, senga sovg'am bor. Yo'q, qanaqangi sovg'a? Ortimdan yurgin, ko'rsataman. Rostami? Bunday siz yaxshisiz boy aka. Peshonalardan o'pib tashlayman hozir boy aka. Bunday siz yaxshi boysiz. Sizdagi boy ko'rmaganman umrimda. Yur, ortimdan ketdik. Bundan maqtab olma, o'zi hozir erkalanib ketib qolaman. Bo'ldi, eshik yopib qo'ylar. Boy kelyapti bu yerda. Boy aka, siz piyoda yuribsiz qishloqda ichida, bilasizmi? Mashinada yurishingiz kerak edi. Piyoda ham yurib turish kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Ne siz ish qilib odammisiz? Ish qilib bu boshqa narsa emasmisiz? Odamman, men ham senga o'xshagan. Men shu yerdan kirib xohlagan mashinangni tanla, senga beraman. Nima, seryozni rost aytyapsizmi? Ha, rost. Vo, rostami? Menga mana shu yo'qdi, mana shuni tanlayman. Buni qanday o'tiradi? Boy aka, mana shuni tanladim. Shumi? Oddiyrog'ini tanlabsan-da, zo'rini tanlamaysanmi? Shu ham bo'ladi, boy aka. Mayli, men bolalarga aytaman, inib ketaversin deyman. Mayli, men ketdim. Sog' bo'l, uka, o'zingni ehtiyot qil. Mashinani ko'paytirgan menga o'xshab. Mayli, sog' bo'l. Bo'pti, siz ham sog' bo'ling, uygacha kuzatib qo'y. Sog' bo'ling, boy aka, sog' bo'ling. Yaxshi yashang, xullas, nima bo'lsa ham. Do'stlar, ishongim kelmaydi. Men mashina berib mashina podarka qilib yubordi, ishonaysizlarmi? Mashina ya. Bunday yaxshi boy ko'rmaganman men o'rimda. Voy, mashinam bor. Endi men ham uncha oddiy odam emasman. Mana ham mashinam bor. Ketdim bir mashinamda drift qilib kelay. Onasi yaxshi ko'rar ekan bu boyni, shu uchun ham boy bo'lib ketgan ekan. Lekin bu o'tirish olish nito ekan, mana shuni chekaroqga olib qo'yib nimaga yurmayapti bu? Voy, vashchi muammo yo'q. Bu yerdan chiqarib olish mashinani. Tiqishtirib tashlabdi mashinani hammasini, xuddi kerak emasdi. Voy, mayli, nima bo'lsa ham bir amalab hozir bu yerdan chiqib olaman, sekin bu tomonga bo'ldan. Va nihoyat mashinani inib chiqib oldim. Voy, yurishini, tortishini qaranglar. Bitta gaz bersam shu bilan boshqa qishloqqa yetib olaman. Yas. O'rmonning ichiga kirib ketdim. Yangi mashina bilan pachishga. Bratish, yaxshimisan? O'zingmisan? Ha, o'zimman, boshqa kim bo'ladi? Qattiq oling. Boy berdi menga, ishong, boy berib yubordi mana shu mashinani. Voy, men ham so'rasammikin? Bor so'ra, berib yuboradi senga. Men bor so'rab ko'r, mayli. Mayli, sog' bo'l, men ketdim. Men bekorchi emasman, ishlashim kerak, biznes qilishim kerak, pul topishim kerak. Senga o'xshab kechgacha men bitta turmayman, g'iybat qilib birovlarni, tushundingmi? Mayli, sog' bo'l, bratishka. Men bo'lmasam ketdim, sekin bu tomonga rolni buramizda. Haydaymiz sekin, mana bu tomonga haydab ketamiz. Bu toqida bor ekan, mana bu tomon bilan ketamiz, bo'lmasam mana bu tomon bilan sekin chiqib ketamiz. Asta, осторожно. Sekin uyim urib ketaman sal qo'sa. Давайте. Mana bu tomonga sekin uyimni oldiga qo'yib qo'yganim menimcha ming marta yaxshiroq deb o'ylayapman. Hop to'ppa-to'g'ri uyim oldiga qo'yib qo'yganimga nima yetsin? Uyimni oldida turadi-da, chiroyligina bo'lib. Endi bunga bitta garaj qurishim kerak. Tipo garaj katta bo'ladi. Mana shunaqa mashinalardan 10 tasi ketadigan qilib. Mana bu yerda juda ham joylar katta ekan, yuqortishga ham. Mana bu yerga o'tirib ko'ramiz. Voy, mana buni qaranglar, salonni. Voy, mazza qilib yuboradi odam. Mayli, nechivo ko'p. Menimcha bu mashina aniq tush ko'raman. Mayli, bugun uxlayman, ertaga ko'ramiz va hammaga xayr obunachilar, sizlar bilan qarachi o'sha bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yinglar, kommentariyada o'z izohlaringizni yozib qoldiringlar va yana videomiz kengroq tarqalishi uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Va biz jinnilikni boshlaymiz. Hozir borib boyni bir pachavasini chiqarib kelaylik. Ketdi boyga qarab, men ko'raman. Bo'ldi, tamom, уже ketdi, mashina ham ketdi, uy ham ketdi, hamma ketdi. Bo'ldi, nima deylik? Men bu yerda haydab boyni urib, mashinalari bilan urib tashlaymiz. Kerak emas bizga boy.